Assalomu alaykum, do'stlar, yaxshimisizlar? Bugun biza Happy Mod tortib, Gazelni tortishni o'rgataman. O, WhatsApp boshladik. Mana tepada hozir ko'rsataman sizlarga. Mana tepada strelkacha bilan ko'rsatib qo'yaman. Mana Happy Mod deb yozib qo'ygan. Ana shunga bosasizlarda, bosdik. Bosdik ham aytdim. Shaytoncha rasmchasi turibdi. Bosasizlar Happy Mod degan. Mana shunga bosinglar, "Скачать" deydi. Happy Mod "Скачать" deydi. "Скачать" bosasizlar. "Да" ni bosasizlar. Mana tepada narsa chiqadi. Tortasizlar. Tortyapmiz. Tortyapmiz, mana boshlandi. Hozir bo'lsa mana ko'tardik. Yes, hamma narsasini o'rgatib chiqaman hozir. Boshdan oxirigacha. U hozir u o'yinchani, Gazel degan o'yinchani tortganman. O'ynayapman. O'ynab bo'lgandan keyin YouTube'ga chiqarish kerak-ku, YouTube'ga chiqaryapman-da faqat. Kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Mana kirdik, Happy Mod. Reklamachi chiqib bo'ldi. Yozasizlar mana tepaga. Gazil. Gazil. 130 deysizlar. 130 yozasizlar. Esingizda qoldimi? Gazel 130. Hozir chiqadi. Men chiqmadi akalar. Chiqmayapti ekan, hozir boshqatdan yozamiz. Zil demoqchiyim, Gazel deb qo'yaman. Zil. Zil 130. Yozasizlar. Men birinchisi chiqqan emas. Ha, birinchisi ekan. Yoki ikkinchisi ham ko'rsatib qo'yaman. Hozir belgilamaymiz. Mana shuni tortasizlar. Yoki buni tortasizlar. Strelkacha bilan qilib qo'yadi. Mana shuni tortasizlar yoki. Xo'pmi? Hozir buni pastini 130 ga tortamiz. Simulyator Gazel 130. Bosdik. Hozir men tortganman. Sizlar mana pastini 3.5 versiyani tortasizlar. Tushundinglarmi? Boshqalar modsiz. Mana shu bitta shu modli. Mana shunga bitta bosasizlar. Mana ko'ryapsizlar, mana. Mana shunaqa narsalar tortsanglar bo'ladi. Mana Gazel qilib zo'r qilib qilsanglar bo'ladi. Hozir ochilsin. Mana hamma narsa tortsanglar bo'ladi. Hozir mana hamma narsasini o'ynasanglar ham bo'ladi. Mana suvda ham yursa bo'ladi. Bitta joyda yurmay, baloniga zanjir taqsa ham bo'ladi. Zanjirni anaqadan qilsanglar bo'ladi, nastroykadan qilsa bo'ladi. Chiqdik. Buni hozir Gazelni tortganman. Sizlarga shunday ko'rinyapti faqat. Boshqa o'yinchilar ham bor. Car parking ham bor ekan yana WhatsApp. Bilmabman. Pastda ham bor, tortasizlar buni ham. 3.60 versiyani tortasizlar. 72 xotira ekan. Hammasi. Yo'q, hammasi emas. 83 ham bor ekan. 84 ham bor ekan. Uchalasidan yoki to'rttasidan bittasini tortasizlar. Tushundinglarmi? Mo videosi bor ekan menda, video bor ekan. Mana video bor ekan, videosini ko'ramiz. Videosini ko'ramiz. Mana hozir yoqilmas. Bosdik. Mana tortasizlarda boshladi. Mana pullarni ko'ryapsizlarmi? Boshlar ko'ryapsizlar, hammasini sotib olsanglar. O'sha oxirigacha kiyib degandek sotib olasizlar. Olmos ketmaydi cheksiz. 209,143 ekan. Ana shu to'g'ri. Aprel. Video oxirigacha ko'ramiz. Sizlar bilan xayrlashamiz. Like, подписка bosib qo'yinglar. Yaqin Telegramga videolarni chiqaraman. Sizlar chiqmasin. Obuna bo'lish ham pastga kommentariyaga yozib qo'yaman. Ne o'ylaysizlar lekin? Yo'l tanlamasdim lekin. Qiyinroq boshqa. Do'stlar, yaxshi bo'linglar. Like, подписка, obuna bo'lsangiz sizlardan chiqmasin. Yana yaqinda kanal ochaman. Ikkinchi akkauntni. Kanal ochaman, shunga video chiqaraman. Bu akkauntni bambiy qilish mumkin. Bir hafta video chiqara olmashim mumkin. Bir haftadan keyin chiqaraman. 3 kun chiqaraman. 4 kunda bir martami chiqarib ko'ramiz. Yaxshi bo'linglar. Like, подписка.